Qur'on aytadi. Sizlar mashg'ulsizlar. Pul yig'ish bilan, hisob kitoblar bilan, mansabni oshirish bilan, mol davlat bilan, ish bilan, boylik bilan, toki qabristonlarda bo'lmaguningizgacha. Shunchaki o'ylab ko'ring. Qachon oxirgi marotaba siz janozada qatnashdingiz? Siz onangizni ko'mgandursiz, yoki otangizni, yoki buvangizni, o'zingizni, tog'angizni, yoki jiyaningizni, balki do'stingizni, o'zingizni, ayolingizni, o'zingizni, eringizni. Oxirgi marotaba qabristonda bo'lganingizni eslang. Siz yaxshi ko'rgan, siz bilan yaqindagina kulishib, gaplashib yurgan tanishingizni qabrda ko'rgan vaqtingizni eslang. Bir paytlar kular edi, tirik edi. Bir paytlar maqtanchoq edi, boy edi, o'qimishli edi, yuz o'giruvchi edi, kibrli edi. U qanday bo'lmagan bo'lsin? Uning janozasida qatnashgan odamlar o'zlarini qanday tutishgan edi? U odam tobutiga joylashtirilgan vaqt o'zining oxirgi safarida odamlar o'zlarini qanday tutishgan edi? Nahotki ular bir-birlariga latifalar aytib berishgan bo'lsa, yoki raqsga tushgan edimi? Yoki qarsaklar chalib qo'shiqlar kuylashgan edimi? Yo'q. Batamom sukut bo'lgan. Ko'z yoshlar, qalb og'riqlari. Chunki ushbu xayrlashuv zalida bo'lgan har bir odam tobutdagi o'sha odamni ko'rib, hech ham u haqida o'ylashmas edi. Ularning yagona fikr va xayoli shunda bo'lganki, bir kuni uning o'rnida men bo'laman. Mana Alloh aytadiki, biz hammamiz, siz hammangiz tillaringiz bilan nimadir deyish bilan bandsiz. O'z ishlaringiz bilan shug'ullanasizlar. Boyligingizni ko'paytirib, uylar sotib olib, mashinalar, kompaniyalar, nima bilan shug'ullansangiz ham. Lekin sizga Xudo va din haqida gapirishsa, hayot haqida, maqsad haqida gapirishsa, bunga vaqtim yo'q deysiz. Vaqtim yo'q. Boshqa ishlarim bor. Men o'zi umuman Xudoga ishonmayman. Odamlar o'zlarini naqadar kibrli tutishlariga qarang. Ular qabrlarni ziyorat qilmagunlaricha. Va qabristonga borganingizdan so'ng, agar sizning jur'atingiz yetsa, agar shunday qilishga qodir bo'lsangiz, qabrning oldiga borib, o'zingizga ayting. Shu bilan tugadimi? Qandaydir 50-60 yilmi? Kurashda, harakatlarda, janjallarda, yolg'onlarda, zino va fahshlarda, doimiy to'polonlarda odamlarni nimadir umid qilib